İçki İşler Vazirligi Jamoat Xavfsizligi Departamentining yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan Uchtepa va Chilonzor tumanlarida diqqat piyoda tadbirlari o'tkazildi. Biz Chilonzor hamda Uchtepa tumanida diqqat piyoda tadbirini o'tkazmoqdamiz. Ko'rib turganingizdek, aynan mana shu tumanlardagi chorrahalarda piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalarining 19-bandi buzilishi juda ham ko'p uchrab turmoqda. Eslatib o'tamiz, yo'l harakati qoidalarining 19-bandiga binoan piyodalar piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda telefondan gaplashishi, tele audio mahsulotlardan foydalanishi, umuman olganda diqqatni chalg'ituvchi har qanaqa elektron vositadan foydalanishi mumkin emas. Bu uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138 moddasida javobgarlik ham belgilangan. Mayor Abdujalilova, assalomu alaykum. Siz hozir piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzgan holda harakatlanib o'tyapsiz. Telefonda gaplashib o'tganingiz qoidabuzarligini bilyapsiz, to'g'rimi? Nima sababdan harakatlanmayapsiz? Shoshilib turdim. Shoshilib turdingiz? Sizning shoshilishingiz hayotingizdan ustun emas-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Sizga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi, marhamat, shaxsiy tasdiqlashingiz kerak. Piyodalar o'tish joyidan harakatlanib kelayotganda telefonda gaplashgansiz. Bu yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzishni anglatadi. Biz diqqat piyoda tadbiri davomida piyodalarga nafaqat yo'l harakati qoidalarini eslatib o'tmoqdamiz, balki yo'l harakati qoidalariga amal qilgan piyodalarni rag'batlantirmoqdamiz. Velosiped nima uchun yetaklab o'tyapsiz piyodalarni? Nasıl botuş gerek? Demek eğer başkanı bitseyiz değil mi böyle de? Fayda bizarlık sonu. Fayda bizarlık. Şu elastikte uçken belki şu uçsun, telefondan faydalanmasın, kulak sen, nasıl yere faydalanmasın. Bize iyi yaşlı. Sizge rahmet edip olalım, sağ olun, selamat olun. Siz yo'l harakati qoidalarini o'zingizning harakatingiz bilan atrofdagilarga targ'ibot qildingiz. O'zi velikda harakatlanish qanchalik xavfli yo'lda? Xavfli emas, agar belgilangan joyda yursa, agar katta yo'lda yurmasa. Piyodalar o'tish joyidan lekin yetaklagan holda o'tish kerak. Ha, xuddi shunaqa. Sizga rahmat aytamiz, yo'lingiz bexatar bo'lsin.